Jahongir Ortiqxo'jayev Toshkentda uylarning narxi keskin ko'tarilishi mumkinligini aytdi. Toshkent shahar hokimi Jahongir Ortiqxo'jayev poytaxtda ommaviy ravishda ko'p qavatli yangi uylar qurilayotganiga qaramasdan, ularning narxi nega pasaymayotganiga oid savolga izoh berdi. Avvalroq shahar hokimi mahalliy deputatlarga murojaatida 2020-yilda 125 ta 8444 xonadonga ega ko'p qavatli uylar qurilganini ma'lum qilgan edi. Ko'pchilik hamma yoq qurilish qum va chang bo'lib ketdi deb norozi bo'ldi. Agar bugungacha Toshkentda ommaviy qurilishlarni qilmaganimizda bugungi narxlar ham bo'lmasdi. Biz 2,5-3 yil avval o'tirib, yaqin orada uylarning narxi 1 kvadrat metrga 1,5 ming dollardan kam bo'lmasligini prognoz qilganmiz. Xabaringiz bo'lsa, shaharda uylarni 2-3 kompaniya qurardi. Uylarni ham sotish ofislari bo'lmas edi. Qanaqadir tanish topishingiz kerak edi. Qaysidir ofislarga chiqardingiz, tortmani ochardi. 50%ini qo'ying, bitganda olasiz derdi. 3 yil oldin dedi hokim. Hokim agar Toshkent shahrida qurilish to'xtatib qo'yilsa, narxlar keskin oshishi kuzatilishini qayd etgan. Rossiyaga ketayotgan migrantlar tibbiy ma'lumotnomani O'zbekistonda olishi mumkin bo'ladi. Rossiyada faoliyat yuritayotgan mehnat migrantlari endilikda patent olishda talab etiladigan bir qator tibbiy tahlillar bo'yicha ma'lumotnomani O'zbekistonda olishlari mumkin. Qayd etilishicha, ayni vaqtda Vazirlar Mahkamasi huzuridagi xorijda vaqtinchalik mehnat faoliyatini amalga oshirayotgan O'zbekiston Respublikasi fuqarolar huquqlarini himoya qilish va xalqaro iqtisodiy hamkorlik masalalari departamenti, Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi rahbariyatidan iborat delegatsiya a'zolari Rossiyada bo'lib turibdi. Ular Rossiya Federatsiyasi hududida vaqtinchalik mehnat faoliyatini amalga oshirayotgan o'zbekistonlik mehnat migrantlarini har tomonlama qo'llab-quvvatlash, pandemiya vaqtida epidemiologik vaziyatga rioya qilgan holda O'zbekistondan fuqarolarni tashkillashtirilgan holda Rossiyaga ishga jalb qilish masalalarini muhokama qilmoqda. Tashrif doirasida Rossiya Sog'liqni saqlash vazirligida tashkil etilgan uchrashuvda patent olishda talab etiladigan AIDS tahlili, sifilis, flegrafiya, qon tahlili, psixotrop moddalar tahlili kabi yo'nalishlar bo'yicha tibbiy ma'lumotnomani O'zbekistonda olishni joriy etish yuzasidan vakolatli markazlar ochishning tashkiliy masalalari muhokama etilgan. Ta'kidlanishicha, ayni paytda ushbu jarayonlar Rossiya Federatsiyasida amalga oshiriladi. Ushbu vaqt oralig'ida fuqaroning ishlashi mumkin emas va tabiiyki, bu jarayon mehnat migrantlaridan ortiqcha vaqt va xarajat talab etadi. Shuningdek, O'zbekiston delegatsiyasining kompaniyasi rahbariyati bilan bo'lib o'tgan uchrashuvda Rossiya hududidagi o'zbekistonlik mehnat migrantlari huquqlarini himoya qilish masalalari muhokama qilingan. Rossiya Federatsiyasining 7 hududida O'zbekiston fuqarolari uchun kasbiy malaka va rus tilini o'qitish dasturini rivojlantirish va 2021-yilda ushbu kurslarga jalb etiladigan fuqarolar qamrovini kengaytirish masalalari ko'rib chiqilgan. Rossiyada bir sutkada rekord darajada 29935 COVID-19 holati aniqlandi. Moskvada 8203 kishi kasallandi. Bu ham rekord ko'rsatkich. Rossiyada so'nggi sutkada 29935 kishida COVID-19 aniqlanib, pandemiya boshidan buyon kasallanganlar soni ortishi bo'yicha rekord bo'ldi deb xabar bermoqda ommaviy axborot vositalariga. Avvalgi rekord 29350 holat 21 dekabr qayd etilgan. Yangi kasallanish holatlarining eng ko'pi 8203 holat Moskvada qayd etilgan bo'lib, shahardagi sutkalik rekorddir. Undan keyingi o'rinlarni Sankt-Peterburg va Moskva viloyati egallagan. Mamlakatda pandemiya boshidan buyon 2,963,688 kishi kasallangan. 2,370,857 nafari sog'aygan. Shu jumladan bemorlarning 28,990 nafari so'nggi bir kecha kunduzda tuzalib chiqqan. Shuningdek, so'nggi sutkada koronavirusdan 635 kishi, pandemiya boshidan buyon esa operativ shtab ma'lumotlariga ko'ra 53096 kishi vafot etgan. Dekabr oyidan boshlab Rossiyaning barcha hududlarida koronavirusga qarshi emlash boshlandi. G'arb Belarusiyani Rossiyadan tortib olmoqchi. G'arb Belarusiyani Rossiyadan tortib olmoqchi demoqda Rossiyaning respublikadagi elchisi Dmitriy Mezentsev. Uning so'zlariga ko'ra, Yevropa ittifoq mamlakatlari o'ta qattiq munosabatlarini namoyish etishmoqda. Shuningdek, Belarusiyadagi vaziyatni hissiy baholashmoqda. Uning fikricha, G'arb Belarusiya jamiyatini bo'lishga urinyapti. Yoshlar, ziyolilar va korxonalarni hozirgi hukumatdan yiroqlashtirmoqda. Denovda ichki ishlar bo'limi xodimlari fuqaroni majburan bo'linmaga olib ketdi.
Ijtimoiy tarmoqlarda Surxondaryo viloyatining Denov shahrida ichki ishlar bo'limi xodimlari nachalnik militsiyani ustidan yozgan fuqaroni majburan olib ketgan haqidagi video va xabarlar tarqaldi. Mazkur holat yuzasidan Surxondaryo viloyati ichki ishlar bo'limi rasmiy munosabat bildirgan. Aniqlanishicha, Denov shahar O'zbekiston ko'chasi 5-uyda yashovchi fuqaro 2019-yilning noyabr oyida tumanning Namuna mahallasidagi fuqarolarga tegishli bo'lgan yonma-yon joylashgan 2 sotixdan jami 4 sotix yer maydonini fuqaroga o'ziga tegishli ekanligini aytib, 45 million so'mga sotgan. Ushbu firibgarlik harakatlarini takroran davom ettirib, xuddi shu yer maydonini 2020-yilning iyun oyida yana bir fuqaroga 49 million so'mga sotib yuborgan. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 3-qismi B bandida ko'rsatilgan jinoyatni qasddan takroran sodir etganligi yuzasidan unga nisbatan Surxondaryo viloyati Ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov boshqarmasi tergovchisi tomonidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilgan. Gumon qilinuvchi bir necha marotaba tergovga chaqirtirilishiga qaramasdan tergovga kelishdan bosh tortganligi sababli viloyat ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi katta tergovchisining 2020-yil 24-dekabr kunidagi majburiy keltirish qaroriga asosan Denov tumani bo'yicha ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan gumonlanuvchi majburiy tartibda olib kelingan. Mazkur jinoyat ishi yuzasidan hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. Qayd etilishicha, ushbu harakatga aralashib ichki ishlar organlari xodimlarining o'z vazifalarini bajarishi bilan bog'liq qonuniy talablarni bajarmaslikka omma oldida har qanday shaklda da'vatlar qilgan ichki ishlar organlari xodimlariga ommaviy ravishda bo'ysunmaslikni keltirib chiqarish maqsadida bila turib soxta uydirmalarni tarqatgan boshqa fuqarolarning shaxsiga ham aniqlik kiritilmoqda va holat yuzasidan surishtiruv ishlari olib borilyapti. Koronavirusning yangi turi tufayli O'zbekistonda qat'iy karantin joriy etilishi rejalashtirilmayapti. Bosh davlat sanitariya shifokorining so'zlariga ko'ra, O'zbekiston yaqin kelajakda karantinni kuchaytirish to'g'risida o'ylamayapti. Bunga asos yo'q, deyiladi xabarda. Qashqadaryoda sodir bo'lgan ommaviy janjalda o'g'lini himoya qilgani kelgan ota vafot etdi. 22 noyabr kuni soat 16:00 Husniddin Koson tumani Paxtazor mahalli fuqarolar yig'inida joylashgan oziq-ovqat mahsulotlari bozorchasi yonida fuqaro 24 yoshli Mirolimni ko'rib qolib, o'rtalarida bo'lgan o'zaro adovat sababli unga qasddan tan jarohati yetkazib, undan qasd olish maqsadida ushbu janjalga akalari 22 yoshli Ruhiddin, Ozodbek va boshqalarni jalb qilgan. Bu haqda Ichki ishlar vazirligi huzuridagi tergov departamenti xabar bergan. Bundan xabar topgan Mirolim o'zining yaqin qarindoshlarini yordamga chaqirgani uchun Mirolimga biron bir ziyon yetmasligi uchun hodisa joyiga yetib kelgan fuqaro uning otasi 57 yoshli Mahmud, akasi 27 yoshli Mirjalol va pochchasi 35 yoshli Jamshidlar ushbu janjalning oldini olib bartaraf qilmoqchi bo'lgan. Husniddin, Ruhiddin, Ozodbek va boshqalar bir guruh bo'lib sovuq qurollarni ishlatib yaqin qarindoshi bo'lgan Mirolimni himoya qilib janjalni oldini olmoqchi bo'lgan fuqaro Mahmud, shuningdek uning o'g'illari Mirjalol, Mirolim, Jamshidlarning turli joylariga qasddan urib turli darajada tan jarohati yetkazgan. Oqibatda Mahmud, Mirjalol, Mirolim va Jamshidlar turli darajadagi tan jarohati bilan Koson tuman tibbiyot birlashmasiga murojaat qilgan. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 104-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Dastlabki tergov jarayonida 8 dekabr 2020-yilda Husniddin Ozodbek Ruhiddinlarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 104-moddasi 2-qismi B, K, L bandlari bilan ayblov e'lon qilinib, Husniddin Ozodbekka nisbatan qamoqqa olish tarzidagi fuqaro Ruhiddinga nisbatan esa garov ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Shifoxonada ko'rsatilgan tibbiy muolajalarga qaramasdan fuqaro Mahmud olgan tan jarohati tufayli joriy yilning 11-dekabr kuni shifoxonada vafot etgan. Jinoyat ishi esa Jinoyat kodeksining 104-moddasi 2-qismi B, K, L bandlaridan Jinoyat kodeksining 104-moddasi 3-qismi D bandiga qayta malakalangan. Hozirda jinoyat ishi bo'yicha tergov harakatlari davom ettirilmoqda.